Prezidentning Namanganga tashrifining ikkinchi kuni viloyat faollari bilan uchrashuvdan boshlandi. Zalga mahalliy deputatlar, yoshlar va jamoat faollari, hukumat a'zolari, vazirlar, huquqni muhofaza qiluvchi idoralar rahbarlari jam bo'lgan. Davlat rahbari viloyat hokimi lavozimiga shu paytgacha vazifasini bajaruvchi maqomida ishlab kelgan Shavkat Abdurazzoqov nomzodini taklif etdi. Ovoz berish yakunlangandan so'ng Shavkat Abdurazzoqov bir ovozdan viloyat hokimligiga tasdiqlandi. Abdurazzoqov Shavkat Shakirjanov uchun Namangan viloyati hokimi etib tasdiqlandi. Namangan ahli uning boshqaruvchilik sifatlari haqida ijobiy fikrlar bildirdi. Bular nima deyapti? Perevodchik orqali emas, o'zi tinglab, o'zi fikrini ochiq aytadigan hokimlar kerak hozir. Kerak. Ularda dunyoqarashi boshqacha bo'ladi. Shuning uchun Shavkatjon mana shulardan bittasi. Men sizdan iltimos qilaman. Hamma hokimlar ingliz tilini bilish kerak, o'rganish kerak, erinmasdan. Yana bitta narsani aytay. To'g'richni. Shokajonlar yomon bo'lmaydi. O'zini ayamaydigan inson bo'ladi. Men shuni iltimos qilar edim. Shokajon mana shu nomga munosib bo'lsin. Rahmat. Mana shuni hech qachon esdan chiqarmasin. Men o'zimizni hokimga juda katta omadlar tilayman. Ishi ungidan kelsin. Yig'ilishdagi keyingi masala Namangan viloyatini har tomonlama rivojlantirish chora-tadbirlari muhokamasi. Aholi bandligini ta'minlash, daromadini oshirish, kambag'allikni qisqartirish bunda mas'ullar oldiga qo'yiladigan eng muhim vazifa bo'ladi. Ishlar esa mahallalar kesimida olib borilishi kerak. Prezident topshirig'iga ko'ra tiklanish va taraqqiyot jamg'armasidan viloyatga 60 million dollar mablag'i ajratiladi. Shundan 15 million dollari Namangan shahrining issiqlik tizimini qayta qurishga, 10 millioni mahallalardagi driver loyihalarini moliyalashtirishga va limonchilikni rivojlantirishga yana 10 million dollar yo'naltiriladi. Eng katta mablag'lar hozir Namangan viloyatiga berilyapti. Qashqadaryoga hurmat birdan 1 trillion beruvdi. Shunaqa hududi kattasi hozir bularniki 1 trillion 168 milliard bo'lyapti hurmat birdan. Qariyb 1.2 trillion so'm bo'lyapti. Umuman bu tadbirkorlik kreditlari, xotin-qizlar, yoshlar tadbirkorligini olsak, hurmat birdan 978.6 milliard so'm pul beryapti. Qariyb bunga ham 1 trillion so'm bo'lyapti hurmat birdan. Tumanlar ijtimoiy-iqtisodiy ahvolining bugungi holati va rejalari haqida ularga mas'ul bo'lgan sektorlar rahbarlarining o'zlari ma'lumot berdilar. Prezident ularni diqqat bilan tingladi. Yo'l qo'yilgan kamchiliklar, iqtisodiy ahvol yaxshilanmagani, topshiriqlar bajarilmagani sababli 3 tumanining 4 sektori rahbari lavozimidan ozod etildi. Nimaga 3ning hamma ko'rsatkichlari respublikada eng oxirgi? Agar imkoniyat bersangiz, mana shu ishlarni mahallabay tizimini bir uychi misolida ko'rsatib, hech qanday imkoniyat, 4 tonga ishdan bo'shaysan. An'anaga ko'ra davlat rahbari bu safar ham yoshlar bilan alohida suhbatlashdi. Ulardan o'z tashabbus, taklif hamda masalalarini ochiqchasiga erkin bayon etishlarini so'radi.